Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar, Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz do'stlar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib turing. Biz kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan arzon va sifatli tovarlar sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, hozir krossovkalarimiz skidkaga tushgan narsalar bor. Sizlarga shularni ko'rsatib o'tamiz. Kimga ma'qul kelsa, mana shu nomer bo'ladi. Bemalol telefon qilib zakazni bera olasiz. 12 ta viloyatga dastavka bor, 7 qizi beriladi. Faqat yo'l krossi o'zlaringdan bo'ladi. Shu. Bo'lmasam biz videolar boshlaymiz. Bitta like bosib olasizlar. Mana shu ekran qirg'oqda Telegram guruhimiz o'tib, o'shanga ham obuna bo'lib qo'ysalaring, dono bo'pti narxda barcha obuflarni xarid qilishlaring mumkin. Barchaga rahmat. Bo'lmasam biz boshladik. Do'stlar, like'ni bosgan bo'lsalaring, biz bo'lmasam videoni boshladik. Har doimgidek shu Jasur akamizning joylaridamiz. Zakaz bo'lsa bemalol gumburlatasizlar. Aytgan joylaringa 7 qizi beriladi. Qaranglar. Farobiy bozorini shunday kirasizlar. Bittinchi do'kon, birinchi do'kon, ikkinchi do'kon mana. Brand shop deb yozib qo'yilgan mana shu do'kon bo'ladi. Mana shu yerda ichkarida donali ham bor. Keladiganlar bemalol donaga ham olishlari mumkin. Optim faqat o'sha optim kunlari bo'ladi. Optim kunlari kelmoqchi bo'lganlar kelinglar, bo'lmasam telefon qilib aloqaga chiqsalaring, o'zlari tushuntirishadi. Aniq kelin bo'lsa, misol olmoqchi bo'lgan klientlar bo'lsa, farqi yo'q, xohlagan payt kelaveringlar, chunki olib berishaverasiz klientdan o'zlari. Dushanbadan tashqari ham har kuni ishlaymiz. Ha. Dushanbadan tashqari xohlagan kunlaring kelib, bemalol savdoni qilib ketishlaring mumkin. Bo'lmasam biz hozir narxlarni aytishni boshlaymiz. Narxlar va shokoviy narxlarda bo'ladi. Super bomba narxlarda. Qaysi biridan boshlaymiz endi? Qaydan boshlaymiz endi? Klientlarni xadoy narsani, narxi arzon narsani yaxshi foydalanadigan narsalar bor, aka. Xo'p, mana ularni, xo'p, narxi, aka, ko'ring, 38 ming so'mdan hammasi. Qadojlari quyma, aka. Ishtima qilmaydi mana, yonlari klay emasda bu quyilgan. Ko'chmaydi bu hech qachon. Yo'q, ko'chmaydi, aka. Zagidovkasi Xitoydan kelgan, aka. Prosta qadoji shartta qo'yilgan, sammesni, aka. O'zi qimmat narsa bo'lgan, 50 ming, 55 mingdan pachkaga sotganmiz. Hozir mana shuni 38 ming so'mdan hammasini bir xilda aksiya. Bu haligi nimani aytib o'tib ketgan endi? Bu haligi o'tgan safarga videolarimizda qo'yganmiz. Undan ko'ra icha sifat boshqa ekan, a? Sifat boshqa. Bu ko'rinib turibdi-da hozir. Sifati boshqa. Bu yaxshiroq, aka. Mana ular ham. Qadoji ham bilinib turibdi o'zi. Qadoji ham, aka, boshqacha narsa, aka. Mana mana ularni ham. Buni ham hozir turib mana 1 2 3 4 aka. 4, xo'p, 5 6 7 8 qo'lingizdagi bilan 9 xili bor aka. Ammo soni cheklangan. Bor yo'g'i 300 ta qolgan xolos. 300 ta qolgan. Ha, 300 ta qolgan, o'sha 300 ta qolganligi uchun 38 mingdan berib olyapmiz. Endi balkim tugatsa yana boshqa narsalarni, bu tugasa boshqa narsalarni aksiya qilamiz. Biz har doim o'zi klientlarga hali foydalanadigan narsani xudo xohlasa izlanib turib chiqarib qilib beramiz aka. Endi mana shu hammasi 38 mingdan tepa deylar aka. Yana bir ko'rsatuv keldi. Asvetkalarni bitta ko'rib olsa, Telegramdan yozsa rasmlarni tashib beraveramiz aka. Qaysi biri ma'qul kelsa, Telegramdan yozasizlar ekranni qirg'oqda nomer. Ya rasvetkalar tashlab berishadi, zakazni beraveradi. Ipsiz chishkasi bor aka, ipsiz chishkalar bor. Bular aka 35 ming. 35 ming. 35 mingdan. 39-44 bo'ladi razmeri, pachkada 6 ta. 39-44 razmeri do'stlar. Endi mana yerdan boshlaymiz aka. Bular mana Nike'lar. Fantozi ham Nike emblemi o'rgan aka, seriyasi bor, qorasi bor. Buni mana seriya rasvetkasi, buni ham 10 xil rasvetkasi bor. Mana oranjli Nike'si bor. Bularning narxi aka 58 ming so'mda. 58 ming, ha? 58 ming. Buni ham narxi tushib qoldi aka. 65 ming, 70 mingdan sotib turuvdi. Hozir 58 ming so'mdan siz obunachilaringizga qilib beramiz. Razmeri 40-45 bo'ladi, pachkada 6 ta aka. 6 tali pachkada. Pachkada 6 ta bo'ladi aka. 50 qancha dedingiz? 58. 58 ming so'm. 58 ming. Donaga misol mana shuni 100 ming so'm. 110 ming so'm sotyapmiz aka. Katta o'zida donalik ham bor-ku. Ikkita olaman desa 80 ming so'mdan sotilyapti aka. Yaxshi foydalansa bo'ladigan. Keyin bizga narx zo'r. Ha, narxlar vaqti zo'r. 58 ming faqat optim savdogarlar uchun aka. Bizga telefon qilib, hali 58 ming ekan, bir dona kerak, 42 razmer, 43 razmer kerak deyishmasin. Biz faqat pachkali sotamiz. Pachkada 6 ta o'sha donalik kerak bo'lgan odamga ham 58 mingdan 6 taga pul chiqarib berilsa, chiqarib beraveramiz. Dastavkasi bor aka. Do'stlar, o'shanda o'sha har videoda aytib o'tyapmiz, o'sha savdogarlarimiz uchun savdogarlarga iltimos, bozor qachon bo'lyapti, qachon boring, nechida boring, ko'rsatib yuboring degan savollar bermanglar, chunki ko'p kishi cho'chib qolyapti.
telefon qilib bozorni so'rashyapti, nima qilay, qachon boray, uni qilay deb savol ko'p bo'lyapti. Ko'p kishi nomerni qo'yishmayapti, chunki meni oladigan obunachilarimiz foydalanishsin, meni olinglar, telefon qilinglar, menga 2 pochka, menga 3 pochka rasmlan tashlang. Pullar chiqarib berib, hamma joyga yetkazib berishadi. Bizda dastavkasi bor, pochtadan chiqarib beramiz. Keyin mana uni pandalar bor aka. Baquvvat krossovkalar, padojlari bularda ham quyma aka, mana shu svetlari. Bir 15 xil sveti bor. Yaqinroq olaveringlar masalan. Rasvetkasini qilib ketaverasiz. Bularda ham aka narxi yaxshi, tushib qoldi narxlari aka. 63 ming so'm deb qo'ydim. Bular 80 mingdan sotilganmi? 80 mingdan pochkaga sotilgan aka. Donaga o'zimiz 120-130 sotganmiz. Chatta o'zida shuna sotganmiz. Hozir ham shuna sotamiz aka. Hozir ham sotib, hozir trassa 100 ming sotamiz oxirgi narxi. Donaga. Ha, chunki razmer buziladi-da, kelgan harda 42-sini, 41-ini yoki 43-ini oladi, 39-44 bizda qoladi. O'shani ham hisobini qilib turib, donada o'shaning uchun sal qimmatroq bo'ladi. Endi pachka olinsa, umuman astatkasi yo'q, ketadi. O'shaning uchun pachkaga narx qilish kim arzon. Donadan. Ha, 63 ming so'mdan beraveramiz aka. 63 ming so'm aniqlar. Hammasi mana ko'rishlaring mumkin. Keyin buni mana shu yengilroq padojligi ham bor, sal ixchamroq setkaligi, buni ham 5-6 qilib bor. Bular aka 79 mingdan. 79 ming. Endi baqoq bor. 79 ming so'm aka mana. Xitoylari bor mana tepada aka. Xitoylarimiz ham. Mana shular Xitoyda o'ziniki. Zavodskoy Xitoydan kelgan. Hech qana padoji ham Xitoy. Ustidagi topkasi ham Xitoy aka, ishlab chiqarish ham Xitoy. Ha, hamma joy Xitoydan kelgan. Xitoyda o'zidan tayyor mahsulot kelgan. Faqat bitta shu nima qilingan. Ularda Xitoy deb sotiladi. Yo, Sammesni emas aka. Bitta qilinmagan. Xitoyda o'zidan kelgan Xitoy deb sotiladi. Ana ishlarni Sammesni deb sotiladi. Sportkashada bu tayyor mahsulot Xitoydiki. Bularning narxi aka, xo'p, hozir 60 ming so'mdan pochkaga sotib turadi aka. Hozir aksiya qovarding 17 ming so'm tushdi, 43 ming so'mdan berib yuboramiz. 43 ming so'm. Pochkadan 17 ming so'm deyapsiz-da hozir, to'g'rimi? Har bitta donasidan 17 ming. Har bir donasidan 43 ming so'mdan mana shu 5 xilini pochkasida 5 ta bo'ladi aka. Bo'lsa 215 ming pul bo'ladi aka. 43 ming so'm donasi deyapsiz. Mana qoralari, bejiviylari ekan desa, mana qoralari ham bor pastda aka. Mana qoralari ham. Bu ham Xitoydagi, bu ham 43 ming so'm narxi aka. 43 ming so'm. Mega skidka mana shular ham aka. Padoji ham вообще yengil aka. Buni ham olib turib mana buklab tashlaveringlar. Hech balo qilmang. Undan eshitsa ham yana chiqib ketmaydi aka. Bu qo'rqmaydi. Joni juda qattiq. Bir sezon indamay kiyadi. Chunki Xitoydagida yaxshi kiysa 2 sezon kiyadi aka. Ya, kiygan yo'radi ama. Mana ularda padoji ham bu nima ekanda bu? Sifati ham o'zi bilinib turibdi. O'zi ancha yaxshiligi. Mana ular ham chiroyli aka. Mana ular ham hali jinsovkalar bilan zo'r tushirgan shu futbolkalar bilan parlasi ham Xitoydagi aka. Qorasi xohlaganlarga mana qorasi ham bor ekan. Mana shu 5 ta rasvetga turib tushadi. Bemalol olib foydalanishlaringiz mumkin. 42 ming so'm dedingizmi? 43 ming so'm. 43 ming so'm. Yana tushirib olasiz. Yana tushirib olaveramiz aka. Abiyom ko'p bo'lsa, yana chiqarasiz. Kelishtirib beraveramiz. Endi mana ular bor aka. Mana ular, bular ipsiz chishkalar, Xitoydagi bular. Aha. Aka, Xitoydagi. Xo'p, ularning narxi aka 56 ming so'm. 56 ming so'mdan. Xitoydagi, O'zbekistondagi emas. Hozir O'zbekistonda zavodlari ham pashi shu narx bilan bir xil yuribdi aka. 55 ming, 56 ming so'm pochkaga sotilyapti. Bu Xitoydagi. Mana ularimiz ham ko'rsataylik. Bu ham o'z sezoni bular ham o'zi. Bu ham sketcher aka, sketcherlar. Ipsiz sketcherlar. Bular 90 ming aka. 90 ming so'm pochkaga. 90 ming so'm pochkaga aka. Bu magazinda sotiladigan narsalar bular. Keyin mana Xitoyda ezilari bor aka. Xitoyda o'ziniki. Buni oppoq svetlari ham bor. Hozir qora bilan serisi qo'limda turibdi. Telegramdan yozsa, svetlarni tashlab beraman. Patelari ham 350 model qo'yilgan. Xo'p, bularning narxi aka 69 ming so'm qo'yardi aka, 80 mingdan oldin sotilgan. 69 ming so'm. Endi mana shuni misol 100 ming, 120 ming sotilaveradi. Ham Xitoy, ham aka chidamni ham bemalol yozdi, o'tkazib, yana shifonerga olib qo'yib, keyingi yili yana kiyadigan. To'g'ri, to'g'ri. Zo'r narsalar, mana bemalol olib foydalanishlaringiz mumkin. Hamma narsani ko'rsatib o'tdik, tanishtirib, kimga ma'qul kelsa ekranni qirog'idan nomer zakazi berasizlar, aytgan joylarga chiqarib beriladi. Hapschkalarni ko'rsataylik. Yoki hapschkalarni Telegramdan yozsa, tashlab yuboriladi. Tashlab yuboramiz rasman. Bo'ldi, hapschka basanochkalar ham bor ichkarida. U mana kimga kerak bo'lsa chiqa olasizlar, hammasidan bor. Bular ham optim. Zakazni bersalar, aytgan joylarga yetkazib beriladi. Yo'l kirasi o'zlaringdan bo'ladi. Telefon qila olasizlar. Kimga tovar kerak bo'lsa, bemalol telefon qila olasizlar.
Nomeringizni aytasiz? Hop, nomerim 97-210-3060. Keyin bir xilgisi ko'pchilik tushunmovchilik bo'lib qolyapti. Men UMS ishlataman. UMSda 4 marta chaqirgandan keyin avtomatik zaynat berib yuborar ekan kompaniya shunaqa ekan unda. Hali ko'pchilik qizilni bosib qo'yasiz, unda xato bo'lib qolishni yaxshi. Unaqa emas. Telegramdan yozsin, telefon qilsin, hammasiga javob beramiz. Agar telefonni ko'tara olmay qolsam, zavodda, fabrikada bo'lib qolsam, Telegramdan yozib turib, aka, menga shu narsalar kerakda yoki guruhga qo'shing desa, men hammasiga javob beraman. Bironta klient qolib ketmaydi javob bermasa. Alloh bo'ldi. Barchaga rahmat do'stlar, sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Mana zakazlar beryapsizlar, aytgan joyingizga yetkazib beriladi. Like bos kanalda qo'llayverasizlar. Har doim sizlarga arzon tovarlarni yetkazib berib turamiz. Zakazni berasizlar. Rahmat, sog' bo'lasiz. Sog' bo'ling.